Qanday savdo qilish kerak, qancha vaqt va qachon? Shu kabi savollarga bugungi videoda javob olasiz. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Qanday qilib savdo qilish kerak, qancha vaqt va qachon? Bu yangi treyderlarni qiziqtiradigan asosiy savollardan biri. Bunda bizga time management qoidalari yordamga keladi. Time management inglizchadan vaqtni to'g'ri boshqarish yoki tashkillashtirish va undan foydalanish samaradorligini oshirish deb tarjima qilinadi. Har bir trader savdo qilishi uchun bir haftada 5 kun vaqti bor. Avvalambor, har bir trader o'zi uchun ikkita narsani. Birinchidan qaysi valyuta juftligi bilan ishlashini va ikkinchidan qaysi savdo sessiyasida ishlashini aniqlashtirib olishi kerak. Valyuta juftliklari to'g'risida va savdo sessiyalari to'g'risidagi video silkalarini tavsifda qoldiraman. Asosan yangi treyderlar savdoni ishdan bo'sh vaqtlari bo'lganda qilishadi. To'g'ri, ish bilan treydingni bir vaqtda olib borish juda ham qiyin. Keling, oldindan aniqlik uchun professionallar deganda biz bank treyderlarini emas, balki siz va menga o'xshagan oddiy yigit-qizlarni nazarda tutamiz. Xo'sh, professional treyderlar ertalab uyqudan uyg'onishganidan keyin ularning qo'llarida trading uchun kun bo'yi bo'sh vaqtlari bor. Aksariyat hollarda ular trading uchun bor yo'g'i bir necha soatlarni sarflashadi. Bu treyderlar kun bo'yi monitor oldida o'tirishmaydi. Ular ma'lum bir savdo sessiyasida shu sessiya uchun qulay valyuta juftliklari bilan ishlashadi. Kerakli analitik prognozlar qilib, 2-3 ta sdelkalardan so'ng keyingi savdo sessiyasigacha grafiklarni rejalarga muvofiq yopishadi. Yangi treyderlar bo'lsa, ertalab turganidan so'ng yada avvalambor odatdagidek ish yoki o'qish bo'ladi. Kechki payt qaytganida charchagan bo'ladi. Bu holatda savdo qilish qat'iy taqiqlanadi. Lekin hamma ham bu maslahatga quloq solmaydi. To'g'ri, treyderlar asosiy ishlarini chetga surib qo'ya olishmaydi. Bunday holatda bitta savol tug'iladi. Qachon savdo qilish kerak? Buning uchun sizda savdo uchun maxsus vaqt ajratilgan bo'lishi kerak. Asosiy ish vaqtingiz ertalab 8 dan kechki soat 5 gacha deylik. Aytaylik, siz kechki soat 21:00 dan 23:00 gacha trading uchun vaqt ajratdingiz. Avval muhim ishlaringizni bitirib, sizni chalg'itadigan narsalardan xalos bo'lgandan so'nggina grafikni ochishingiz mumkin. Ajratilgan vaqt 2 soat. Shuning uchun sizdan bitta iltimos, xayolni bir joyga yig'ing. Savdo paytida diqqatingizni to'liq jamlab tanlangan grafikni chuqur analiz qilishingiz kerak. Chalg'itadigan tashqi unsurlar, misol, Telegram, WhatsApp, Instagramlarni o'chiring. Uydagilardan bezovta qilmay turishlarini iltimos qiling. Kayfiyatingizni baholang. Yomon kayfiyatda, sog'liq joyida bo'lmagan paytda, charchaganda yoki uyqusirab savdo qilish qat'iy taqiqlanadi. Savdo paytiga to'xtaladigan bo'lsak, siz savdo qiladigan vaqt chegaralangan. Ko'pchilik savdo regionlari ishlamaydi va shu regionga taalluqli valyuta juftliklari broker terminalida foizlari past bo'ladi. Bu holatda diqqatni mavjud imkoniyatlarga qaratish kerak. Hozir qaysi savdo sessiyasi ekanligini va bu savdo sessiyasida qaysi valyuta juftliklari bilan ishlashingiz mumkinligini aniqlab olishingiz shart. Shu bilan birga depozitni ishga tushirishdan oldin grafikni kengroq tahlil qilib chiqing. Iloji bo'lsa, demo hisobda 2-3 ta sdelka ochib ko'ring. Qisqasini aytganda, money management va risk management qoidalarini esdan chiqarmang. Yana bir muhim narsa. Foyda va yo'qotishlar uchun siz aniq chegaralarni belgilashingiz kerak. Bu juda muhim. Yangi treyderlar ko'pincha kuchlarini haddan tashqari baholaydilar. Money management va risk management haqida unutishadi. Oqibati nima bilan tugashini bashorat qilish shart emas. Sizning savdo sistemangizda nafaqat yo'qotishlarni boshqarish uchun limit, balki foydani ham chegaralash uchun limit bo'lishi shart. Bu sizni keragidan ortiq savdo qilishdan saqlaydi. Yana bir marta eslatib o'taman, ochko'zlik va qizg'inchiqlik tradingda hech qachon yaxshilikka olib kelmagan. Xo'sh, time management to'g'risida sizga beradigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Kelgusi haftada yangi mavzular bilan sizlarni tanishtiraman. Savollaringiz bo'lsa, video ostida kommentariyalarda qoldirasizlar degan umiddaman. Hammaga rahmat aziz do'stlar. Keyingi videoda suhbatlashguncha deb qolaman.